Siz nimaga mani tushunmaysiz? Adam baribir ham bermaydilar. Nima qilasiz, mani ham, o'zingizni ham qiynab. Qo'limdagi telefonimni ko'ryapsizmi? Sizni cho'ntagingizda 10 ming pulingiz chiqmaydi. Qayerdan menga olib bera olasiz? Tushunmadim. San nimaga o'zgarib qolding? Sizni pulingiz yo'qligi mani o'zgartirdi. Tushunyapsizmi shuni? Dilnoz, to'g'ri tushun. Hayot o'yinchoq emas. Qiyinchilikdan iborat. Ko'ryapsan, ishlayapman, o'ynab o'tirganim yo'q. Kurashish kerak. Birgalikda yengib o'tish uchun san menga keraksan, Dilnoz. San bilan har bir kunimni o'tkazishni istayman. Tushunyapsanmi? Hali hammasi zo'r bo'ladi. Men esa istamayman bunaqa yashashni. Верно, ты меня не помнишь.